Bugün sizler bilen 50 000 son bonus alıp ve o bonusunu kendi alışını yani birgelikte körüp ve bu saytdan bugün 500 000 son pulu çoğalamız. Vapşi bomba saytta so, şunun için ütküzmastan tolık görüyle. Ondan alın sizler bilen tekin pullarımız alıbına narklayımız. Bilen sizler her bitti videoda 3 tane tekin pulu ütküz veremem. Bugün birinci alıbımız milyoner akkaunta kesi 50 rubli pulu ütü aldı. Şunu tekin ütü aldı. Sizden pulu ütü alışını sıraz komentarı kaldırıp like basıp koyun. İkincisi karabör akkaunta kesi 30 rubli pulu ütü aldı ve üçüncüsü ise Marjona Mamadaliyeva kanalı kesesi tushunarsiz yozib qoldirgan ekan. Albatta videomuz qayta ko'rishi bepul, bemalol 2-3 marta ko'rib tushunib olishingiz mumkin. Albatta mana shu g'oliblar Telegram orqali biz bilan bo'lsa pullarni o'tkazib beramiz. Bomba taktikalari bilan hisobimizni bugun ko'taramiz aynan mana shu saytda. Qani ko'ramiz, pulimiz qanchaga ko'paytirib, qancha pul bilan chiqib ketamiz. O'zimning taktikalarimni sizlarga o'rgatishga harakat qilaman va aynan mana shu taktikamga o'xshab bo'lsa pullarimizni yaxshi ko'paytiramiz. Xo'p, ro'yxatga o'tish juda oddiy. Apisenada silk orqali kirsangiz shunaqa holat. Ro'yxatga o'tish tugmachasini bosib, tepaga login o'ylab topasiz, parol o'ylab topasiz va parolni qayta kiritib, ana shuni ptichka qilib qo'yib, pastda ro'yxatga o'tish tugmachasini bosib, saytdan ro'yxatga o'tasiz. Xo'p, bu saytda bizda bittagina o'yin, ya'ni bizda eng taktikamiz o'xshaydigan o'yin, mana shu o'yinimiz bor. Mana shu o'yin orqali biz pulimizni ko'paytiramiz. Bilasiz, asosan mana shu o'yinda o'ynaymiz. Saytdan sarmoyasiz kundalik daromad olish emas, lekin bonus bo'lim orqali bitta ishni bajarib bonus olishingiz mumkin. Misol uchun bossangiz sizlarga mana shunaqa holat chiqadi. Telegram kanaliga o'tishingiz kerak bo'ladi bu saytni va Telegram kanalda bitta zo'r narsa sizlarga ko'rsataman hozir. Ustiga bosib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin, Telegram kanalda hozir e'lon qilgan 20% bonus bor. Misol uchun 1 million sarmoya kiritsangiz sizlarga 200 000 son tekinge beriladi, yani saytga kiradigan pulingiz 1 million 200 000 son bo'lib tushadi. Bu juda ham zo'r degani. Mana shunaqa bonus bo'lyapti-ku, hozir ko'ramiz rostdan mana shunaqa bonus biz hisobimizga kelib tushadimi sarmoya kiritganimizda. Xo'p, undan oldin mana bu botni yutib olishimiz kerak va mana bu start tugmachasini bosib kanalga obuna bo'lganimizdan keyin bu bonus olish tugmachasini bosamiz va bizga bonus berildi уже va saytni o'ziga qayta o'tib hisobimizni tekshiramiz. Va ko'rishingiz mumkin, hisobimiz 1000 so'mga o'zgardi. Mayli, bu yomon emas, har qalay 1000 so'mni biz ko'paytirishimiz mumkin. Endi to'ldirish tugmachasi orqali biz har xil yo'llar bilan sarmoya kiritsangiz bo'ladi. Bu juda ham zo'r. Bilasizlar, hamma yo'l bilan xolasizlar payr, xolasizlar o'zbek so'mida, xolasizlar kiwi, rubl, xolasizlar dollarda. Bizga eng qulayi bilasizlar, mana bu Uzcard bo'limi. Ya'ni bu avtomatik hisobimizni to'ldirib beradi. Ustiga bosamiz, o'tkazsalar sizlar bilan 200 000 kiritgandek Uzbek saytiga. Endi bunusida biz 250 000 so'm sarmoya kiritamiz, chunki bizga 20% bonus bor ekan. Hisobimiz 300 000 so'm bo'lsa, rostdan ham bizga bonus berayotgan bo'ladi. Chunki 250 000 so'mning 20% bu 50 000 so'm tashkil etadi. Xo'p, bosdik, bizga bank karta berdi. Biz mana shu bank kartani kopiya qilishimiz kerak bo'ladi va kopiya qilib pul o'tkazishimiz kerak. Hozir men telefonga videoni olib ketaman. Payme dasturimizga o'tib oldik. Har doimgidek birinchi joyga ana shu berilgan bank kartadan raqamni kirdik va endi ikkinchi joyga 250 000 so'm deb kiritib olamiz va pullarni o'tkazamiz. 250 000 so'm yozdik, oldingani bosdik va endi pulni o'tkazamiz. Xo'p, mana pulimiz o'tdi. Pul tush avtomatik bo'lishi kerak. Hozir saytga o'tib sirasi tekshiramiz. Hali 2 minutdan bo'lgani yo'q, pulimiz keldimi yo'qmi tekshiramiz. Hech qanaqa screenshotlar jo'natish shart emas. Mana ko'rishingiz mumkin, hali 2 daqiqa o'tgan yo'q, endi 1.5 minut o'tdi va mana ko'rishingiz mumkin, pulimiz 301 ming so'mga o'zgardi. 20% bonus rostdan ham berdi, ya'ni 50 ming so'm tekinga oldik. Xo'p, endi sizlar bilan kelaylik, o'zimning kichkina-kichkina taktikalarim orqali pul ishlash ko'rsatib o'taman. O'tkazvar bir seri Uzbek saytini aynan mana shu o'yinida biz 50% ga qo'yib o'ynagandik. 55%, 50% va adashmasam 30% ga qo'ygandik. Bugun sizlar bilan mana shuni ozgina kamaytiramiz. Misol uchun mana oldin xuddi shuna qilib o'ynaganmiz. Qancha imkoniyatni oshirsak, yutadigan pulimiz kamayadi, kamayadi va yutish imkoniyatimiz ko'payadi. Misol uchun 1000 so'm foyda qilsangizdan ko'proq foyda qilasiz. Agar qancha mana shuni tushursangiz, yutish daromadingiz ko'proq bo'ladi, lekin imkoniyati kamroq. Misol mana yuqorini bossam, men 10 ming so'mdan 25 ming so'm yutib oldim, o'sha mana 15 ming plusdaman. Va hozir endi mana buni o'zgartiradigan bo'lsam, misol uchun 90% qiladigan bo'lsam, yutish imkoniyatim ko'payadi, ya'ni mana shunaqa yashil chiqaveradi bizga ko'proq va yutish imkoniyatimiz atigi 1000 so'm yutyapmiz xolos, ya'ni ko'proq 1000 so'm daromad qilyapmiz xolos. Endi buni tushirib qo'yamiz, ya'ni biz ko'proq daromad qilib riskni oshiramiz va mana minusga kirdik. Yana bitta minus va 3 marta minus, 4 marta minus bo'lib ketdi. Mayli, bu joyda endi ozgina biz foizlar tushirib olamiz, hech qisi yo'q va bu joyda kelinglar 10 mingni 15 ming so'm qilamiz. Va mana 50 ming so'm uje plusga kirdik. 50 ming so'm hozir jami hisobda 13 ming, yana 50 ming plus qildik. Va endi past tugmachasini yana yuqorini bosamiz, pastni bosamiz va yana 50 ming, 368 ming va minus va yana plus 400 ming, uje 400 mingdan ham oshib ketdi, ko'rishingiz mumkin. 423 ming so'm bo'ldi. Xo'p, buni 10 ming so'mga o'zgartiramiz va buni yana 40% ga qo'yamiz. Yuqorini bosamiz. Bosamiz, ya'ni yutqizdik va yana yutdik. Va pastni bosamiz, ya'ni yutqizdik, yutdik, yutqizdik. Xo'p, yana yutdik.
Hop yutyapmiz yana do'stlar. Sizlar bilan kelinglar 500 ming so'mni oshirib bu safar yechamiz. O'tgan safar bizlarga 450 ming so'mmi yoki 400 ming so'm yetgan degan sizlarda bo'lsa, bu safar endi 500 ming yechamiz. Hop, mana ko'rishingiz mumkin, foizni tushirdim. Oxirgi bosishim, agar shunda yutsak, pullar mayli. Kelinglar, mayli yutqizdik. Yana va mana ko'rishingiz mumkin, 500 ming so'mni uje oshirdik. Bo'ldi, shu joyda to'xtatamiz. Sizlar bilan 500 ming so'mni tekiz yechib olamiz va qolganini xolasam abrot qilaman, xolasam slif qilaman, xolaganim qilaveraman. Kerakli sizlar bilan 500 ming so'm yechamiz. Yechish tugmachasini bosamiz. Birinchi joydan o'zimiz kerakli bo'lgan bank kartalarni tanlaymiz. Menga Uzcard tanlayman va mana bu joyga kerakli ana shu raqamni kiritaman, ya'ni 16 xonali raqam bo'ladi, bilasizlar. Xo'p, mana kiritib oldim. Endi oxirgi summa 500 ming so'm yozamiz. Eng zo'r taraflardan biri bu saytda 0% komissiya oladi, ya'ni pulimiz 100% kelib tushadi, hech qanday komissiyasiz. Va mana ajdaniya ketdi. Endi biz bu ajdaniya tasdiqlanguncha saytning boshqa qismlari bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, mana bu hisob sozlamalar orqali sizlar o'zingizlarning akkauntingizni parolini o'zgartirsangizlar bo'ladi, ya'ni yangi parol qo'yasizlar, ya'ni shunaqa. Xo'p, mening referallarim bo'lim orqali odam chaqirib pul ishlasangizlar bo'ladi va bu bo'lim orqali esa sizlar mana shu kanalga obuna bo'lasiz. Bo'lganingizdan keyin sizga o'zi silka beriladi, ya'ni ana shu mana ko'rishingiz mumkin, mana shunaqa kanalga o'tsangiz sizlarga mana shu admin lichkasini beriladi. To'lov haqida qanaqadir muammo bo'lsa, bemalol mana shu adminga yozsangizlar bo'ladi. Xo'p, bu saytda referralni programma bor. Do'stlarni taklif qilib, sarmoya kiritgan puldan 10%ni sayt tomonidan daromad olsangizlar bo'ladi. Endi mana bu to'lovlar bo'limi orqali esa sizlar pul yechgan insonlarni ko'rsangizlar bo'ladi. Birinchisi hozirgina pul yechganimiz uchun biz 500 ming so'mimiz birinchi o'rinda turibdi va pastda mendan oldin yechganlarni bemalol ko'rsangizlar, ya'ni tarixini ko'rib kuzatib borsangizlar bo'ladi. Juda ham ko'pchilik o'zini hisoblariga pullarini yechib olgan. Sayt uzog'i 1-2 soatda to'lasa kerak, yana bilmadim, lekin men bundan Lyuzbet saytida 15 soat, 16 soatlab ham tushadigan paytlar bo'ldi. Shuning uchun bir kungacha kutinglar degan. Mana bu bo'lim orqali sizlar o'zingizdan qisqacha savollaringiz bo'lsa, adminni boshini ortmasdan mana shu joydan savollarga javob olsangizlar bo'ladi, demoqchiman, kichkina savollaringizga. Va bu bo'lim orqali chestnikni tekshirsangizlar bo'ladi, ya'ni sizlarga aynan qaysi raqam chiqsa yutasiz, qaysi chiqmasa yutqazasiz, xuddi shu tarzda. Bu joyni ham o'zingizlar bemalol Google Переводчиga xolasangizlar savol olib, ruschadan tushunmasangizlar bemalol o'qib tushunmasangizlar bo'ladi. Va ko'rishingiz mumkin, o'sha hisobimizda 500 ming so'm kelib tushdi do'stlar. Sayt to'lovda 100%. Ko'rishingiz mumkin, ko'zingizdan oldi ko'paytirdik va pullarni yechib oldik. 250 ming so'mdan 500 ming so'm qoldik. Xo'p, endi saytni o'ziga ham o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, o'sha to'landiki o'zgardi. Boy bilsanglar ajdaniyada turdi. Adashmasam yarim soat atrofida to'ladi. Bu degani hammaga yarim soatda to'laydi degani emas. Hammaga har xil, menga ham kerak bo'lsa 16 soat, 17 soatda tushgan paytlari bo'ldi Lyuzbet saytida. Shuning uchun bir kungacha sabr qilib kutinglar, keyin tushmasa admin bilan bog'lanishingiz mumkin. Hammaga rahmat do'stlar, sog' salomat bo'linglar.